Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli vatandoshlar. Navbatdagi obyektimiz Farg'ona Quvvat uvaniga qurib yetkazib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Materiallarimiz har doimgidek konteyner profillaridan qilib beramiz. Xo'p, bu joyimiz to'yxonaga mo'ljallangan. Ko'rishinglar mumkin. Materiallarimiz har doimgidek konteyner profillaridan. Hozir ichkaridan ko'rinish holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bundan tashqari katta-katta molxona, katta-katta to'yxona, katta-katta qo'yxonalarni usti, har xil o'lchamdagi zavod fabrikalar ustini ham, xudo xohlasa, konteyner profillaridan qurib bitkazib beramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Ichkaridan ko'rinish holatlari. Fermalarimiz orasi har 120 ga qo'yilgan. Reykalarimiz orasi 65 santimetrga qo'yib, chiroyli holatda bitkazib berganmiz. Bu joyimiz balkon holatlari. Ko'rishinglar mumkin, bahaybat bo'lgan. Bu joyimiz eniga 20 metr, uzunasiga 40 metr joyimizni chiroyli holatda konteyner profillaridan qurib bitkazib berdik. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kottej darvozaxonalarni ham bez stoyka qilib 8 ga 16 joylarni bemalol, xudo xohlasa, kottej darvozaxonalarni ham qurib bitkazib beramiz. Bu joyimizni bitganiga bir 10 kunlar bo'ldi. Xudo xohlasa, bugun mana kelib chiroyli qilib syomkalar qilib beryapmiz mana. Ko'rishinglar mumkin. Bemalol akalar aloqaga chiqaverasizlar. Ekrandagi nomerlar 24 soat, xudo xohlasa, ishlab turadi. Konteyner materiallaridan, xudo xohlasa, katta zavodlarni ustini ham yopib beryapmiz shu materialdan. Odamlar ko'tarmaydi, ulaqa qilmaydi, bulaqa qilmaydi deganlarga mana ko'rishinglar mumkin. 20 metrga bez stoyka qilib chiroyli holatda bitkazib berganmiz. Xudo xohlasa, tepasida 20-30 santimetr qori bor mana shuni ustida. Tashqarilarga qor yoqqan. Tepasida hozir shu turishida 20-30 santimetr. Xudo xohlasa, akalar, 100% garantiyalari bilan через notariuslar qilib o'tkazib ham beramiz. Mana. Hozir yana bir tashqaridan ko'rinish holati, yonboshidan ko'rinish holatlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Yonboshidan ko'rinish holatlari 100% konteyner profilidan. Tamom latoylarigacha konteyner profillaridan qurib bitkazib berganmiz. Mana ko'rishingiz mumkin, latoygacha. Bu joyimizning narxlariga keladigan bo'lsak, bu joyimizning narxlari 280 ming so'mdan bir kvadrati tushgan uy egalariga.